Bismillah, elhamdülillah, ve salatu vesselam ala Resulullah. Kafirlerde bayramlarda birilerigen hediyelerde kabul kısa buladı mı yok mu? Kafirler bile bugün muamelede hediye biriş ularge bayramlarda. Başka mesele, onlardan hediye alış, başka mesele. Bana bu küfür bayramlarda, yangi yıl mı, Navruz bayramı mı, bu bayramlarda ularge, yok ki adli bir başka bir Müslümange hem bayram bilan tabriklash, sovg'a berishlik harom. Sahih sahihlardan so'z kelgan, agar bir inson 50 yil Allohga sig'insa, so'ngra kelib bir insonga Navruz bayraming bilan tabriklasa, tabriklayman deb tabriklasa, o'sha kunda unga bir sovg'a bersa, shu kunni buyuklasa, 50 yillik amali qabul bo'ladi deb o'ylamayman degan. Nega? Chunki bu mushriklarda, majuslarda bayrami u. Xuddi shunday yangi yil bilan ham kelib shunaqa qilib tabriklasa, bu yahudlar nasroniylarni bayrami bilan tabriklagan bo'lib qoladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilarki, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Kim bir qavmga o'zini o'xshatsa, o'shalardan deganlar. Va bu ularning shu botiliga iqror bo'lish bo'ladi. Ularga bu o'rtada mehr-muhabbat paydo qilishga aylanib ketadi. Unga sovg'a berish bayramida. Men hozir faqat sovg'a berish haqida, tabriklash haqida aytibman. Ular bilan o'rtada mehr-muhabbat paydo bo'lib, ularni bu ishlariga iqror bo'lishga olib keladi. Alloh taolo aytganki, "La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa yu'minuna man hadda Alloh va rasulahu." Alloh va rasuliga qarshi bo'lgan insonlarga mehr-muhabbat qilayotgan insonni topishligingiz mumkin emas degan. Allohga oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsalar, hech qachon Alloh rasuliga qarshi bo'lgan insonlarga ular mehr muhabbat qilmaydi degan. Uni bayram bilan tabriklash yoki unga hadya berish bayramida kofirga mana shu oyatga tushib qoladi. Unaqadan bo'lishi mumkin emas deyapti. Iymon keltirdim deb turib, borib uni ham xursand qilib yuradi. Bo'lishi mumkin emas. Ehlajna la tattakhidu aduwwi wa adukum awliya tulquna ilayhim bil mawadda. Alloh taolo oyatda aytganki, ey iymon keltirganlar, meni ham o'zlaring ham dushmanlaring bo'lgan bularni o'zlaringa yaqin do'st tutmanglar degan. Ularga mehr muhabbat tashlab hadiya berish ularga mehr muhabbat qilishlikka olib keladi. Tahaddu tahabbu deganlar. Hadiya almasanglar mehr paydo bo'lar o'talinglar deganlar. Demak, siz boshlab unga mehr berayotgan bo'lib qolasiz. Shuning uchun unga berish harom, bunga hech qanday shubha yo'q. Hech qanday ixtilof ham yo'q bunda. Ammo ulardan olish esa kofirlardan hadya qabul qilish bu joiz. Agar bayram kunlaridan boshqa kunlar bo'lsa, bunda hech qanday nizo yo'q bunda ham. Oddiy kunlarda bir hadya olish kofirdan hech qanaqa nizo yo'q. Imom Buxoriy o'zlarining sahihlarida shunga bir bob yozganlar. Babu qabul hadiyati minal mushrikin degan. Mushrik kofirlardan hadya qabul qilish joiz degan. Shu bob yozib, shunda bir necha hadislar keltirganlar. Shulardan biri payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir yahudiya ayoldan pishirilgan bir qo'yni oyog'ini qabul qilib yeganliklari, zaharlangan bo'lgan. Rasululloh qabul qildilar mana. Yahudiya ayoldan hadya qabul qildilar. Yoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Muqawqis Misrda podshohi sovg'alar yo'llagan. Mariya Qibtiya cho'ri qilib Rasulullohga jo'natgan, bir hajr bergan Rasulullohga qabul qilganlar. Kofir edi u Muqawqis. Misrda podshoh edi. Xuddi shuningdek Baytul Maqdis podshohi ham o'sha zamonlarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga hadya jo'natgan, qabul qilganlar. Xuddi shuningdek Ibrohim alayhissalomga Misr podshohi Hojar onamizni cho'ri qilib hadya qilgan, qabul qilganlar. Bunga dalillar ko'p demak. Kofirlardan odatiy kunlarda hadya qabul qilishda hech qanday muammo yo'q. Alloh taolo buni faqat bir shart bilan shartlagan. La yanhakumullohu anil ladina lam yuqatilukum fid din va lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum va tuqsitu ilayhim. Alloh sizlarni qaytarmaydi. Sizga diningizda urush qilayotgan kofir bo'lmasa, sizni vataningizdan quvgan kofir bo'lmasa, ularga nisbatan yaxshilik qilishlaring, ularga nisbatan adolatli bo'lishlaringdan qaytarmaydi degan. Mana shu sharti bor.
dinimizga qarshilik qilib ko'rishayotgan kofir bo'lmasligi kerak. Dinimizga qarshilik qilib ko'rishayotgan kofir bo'lsa, u bilan mutlaqo aloqamiz uzish kerak. Lekin oddiy bir kofir bo'lsa, undan mana bunaqangi hadiyalarda, oddiy kunlarda qabul qilsa bo'ladi. Ammo bayram kunidachi? Masalan, yangi yillarda sizga bir kofir hadiya bersa, musulmon emas, kofir, shuni tushunib olinglar. Hozir kunda kelib sizga bir musulmon yangi yil bayramini qilib sizga hadiya bersa, qabul qilmaysiz. Nega? Chunki bu ma'siyat, uni siz qaytarishingiz kerak bo'ladi. Uni siz inkor qilishingiz kerak, qabul qilishingiz emas. Voy, buni men bo'lmaydi deyishingiz kerak. Men hozir kim nazar tutibman? Bir kofir, unga o'zicha bayramda u. Bir kofir kelyapti-da sizga hadiya beryapti yangi yil bayramida. Mana qabul qilsangiz bo'ladi, chunki o'zi kofir u. Buni bayramida hadiyani qabul qilishlik joizligi dalil. Ali radhiyallohu anhu dan kelgan rivoyat bor. Navruz kunida u kishiga hadiya olib kelinganda qabul qilgan. Yuqorida aytdik aslida Navruz qanaqangi bayramligini. Lekin ular qabul qilyaptilar. Shayx Zamin Taymiyyah rahimahulloh shuni rivoyat qilgan. Xuddi shuningdek, Oysha onamiz oldin bir ayol kelib so'ragan. Bizni bir enagalarimiz bor degan. Majusiy degan. Ular bayramlarda bizga hadiya qilishadi. Olsak bo'ladimi deganda Oysha onamiz aytganlarki, bu kunga deb so'yilgan narsalarni yemanglar. Ularda o't o'lanlar, meva chevalardan bo'lsa yeyinglar degan. Demak, so'yganlarni yemaysiz, shu kunga atab so'yilgan jonliqlarni yemaysiz. Mevalar bor, shirinliklar bor, o'shalardan yeyiladi. Abu Barzadan ham kelgan, u kishini majus qo'shnilari bo'lgan, u kishiga Navruz kunlarida hadiya berishsa, u kishi oilasiga aytar ekan. Meva chevalari bo'lsa yeyinglar, boshqa narsasini qaytarib olinglar der ekan. Demak, mana shu kunlarda atab so'yilgan jonliqlar bo'lmasa, meva chevalar, shirinliklar bo'lsa, bu kunlardagi ularda bu hadiyasini qabul qilsa bo'ladi. Buni sharti, takror aytaman, yuqoridagi oyatda kelgan narsa. Bu kofirlar bo'lish kerak va shunaqa kofirki, bizga urush qilmayotgan, dinimizga qarshi bo'lmagan, oddiy bir shunaqangi kofir bo'lgan insonlar bo'lish kerak. Alloh a'lam.